alaykum. Ismim Sadoqat. Men bu Besh patron filmida Paradani singlisining rolini ijro etdim. Bu filmga kirib kelishim casting orqali bo'ldi. E'lonni ko'rishim bilanoq men bu yerdan albatta bitta rol bilan ketaman deb oldimga maqsad qo'ydim. Casting 3 etapdan o'tdi, oson bo'lmadi casting jarayoni ham. Rekstar jamoasi menga juda ham katta yordam berdi. Syomka jarayonida action voqealar juda ham ko'p bo'ldi. Pistolet oldim, ushlamaganman, ushlaganimda har xil holatlar bo'ldi. Film ko'rganingizda baho berasizlar.